Bu odam o'zini ayoli bilan bitta tashlandiq qishloqda ekspeditsiya qilishga ketayotganlarida yo'lda qanaqa darajadagi qo'rqinchli voqealar sodir bo'lganligini mana shu voqeani birinchi qismida ko'rgan edik. Voqeani davomida esa ular bu tunni uyqusiz o'tkazganlari aniq. Ular shunchaki quyosh chiqishini intiqlik bilan kutishdi. Ertasi kuni tunda shunchalik qo'rqinchli voqealar sodir bo'lganiga qaramay, ular yana yo'lda davom etishadi. Yo'llarida o'rmonga o'xshash joydan o'tayotganlarida esa mana shu qo'rqinchli voqeani boshdan kechirishdi. Michelle, What? Go. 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 What the hell? Jesus. Bu joyda daraxtlar ko'p bo'lganligi uchun ular boyaga g'alatiroq odamdan qochishga ulgurishdi va yana biroz yo'l yurganlaridan keyin esa ular manzilga, ya'ni o'lmaganlar qishlog'iga yetib kelishdi. Ular ekspeditsiyaga kirishar ekan, oldilaridan chiqqan birinchi bino mana shu binodan o'zlarini sayohatlarini boshlashdi. Bu bino bir necha qavatdan iborat ekan va ular har bir qavatni ko'zdan kechirishganda borgan sari ko'proq g'alati narsalarga duch kelishayotgandi. Va oxiri navbat eng pastki qavat, ya'ni yerto'laga yetib kelganida u yerda oxiri ko'rinmas qorong'u mana shu tunnelni topishdi. Tunnel juda ham qo'rqinchli va vahimali ko'rinayotgan bo'lsa ham, ular tunnelga kirishga qaror qilishdi va bu bilan katta xatoga yo'l qo'yishadi. Keyin tunneldagi xonalarni bittalab ko'rib chiqayotganlarida ular bu tunnelning xo'jayiniga duch kelishdi. Voqeani davomida nimalar bo'lishini o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Shira? Shira, we need to run. What? Ah! Go, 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 go. What the? We need to get out of here. Oh my God. What? We need to go. He's coming. He's coming. Shit, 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 shit. Ular jon talvasasida qochib, ularning orqasidan quvgan g'alati odamdan qutulishadi va afsuski voqea shu nuqtada yakunlanadi. Keyingi ma'lumotlarga ko'ra, ular bu yerdan butunlay qochib chiqib keta olishgan, chunki hali hanuz o'z faoliyatlarini yuritib kelishmoqda. Lekin eng qizig'i, siz nima deb o'ylaysiz? Nimaga bu qishloq aholisi o'zini bunchalik g'alati tutishadi? Bu holat bo'yicha o'zingizning fikr-mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Agar bu odamning videolarini to'liq shaklda ko'rmoqchi bo'lsangiz, ularning sahifasini bizni Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin va keyingi videolarda ko'rishguncha